بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قشلاغمزنا sayohatida davom etyapmiz. Bizning qishloqda o'sha oldingi suhbatda ko'rganimizdek, uyimiz oldida bir katta suv manbai bor, buloq ya'ni oqadi. Ikkinchi suv bor, bu kattaroq bu. U avvalgisi bizning uyimizdan ko'ra kattarog'i bu. Bu bizning bog'imiz, ya'ni meni dadamni onalarini joy hisoblanadi. Mana suv, bu yerda ham shunaqa suvlarimiz bor. Tiniq suv. Shu avval aytganimdek, yoz bo'lgan sari muzlab, muzday bo'lib boradigan suv qishda iliq bo'ladi. Tahorat qilsangiz, suvni isitib o'tirmaysiz. O'zini iliq tahorat qilib foydalansangiz bo'laveradi. Shunaqa ajoyib qishloqda katta bo'lib o'sganmiz. Bu juda ham havolari ham toza. Mana men shu onamni, ya'ni dadamning onalarini uyga keldim hozir. Mana ko'rinishi ham ajoyib, qarang. Suvlar oqyapti. Bu joyda ham uyi o'zidan ichkaridan buloqlar chiqqan. O'sha buloqlardan to'planib bu suv paydo bo'ladi. Mana yerda ham shu suvdan ham ichardik. Bu bizi bog'imizdagi buloq. Ha, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Rahmat, Allohga shukr. Yaxshi, alhamdulillah. O'zingiz yaxshimisizlar? Xo'p, mana bitta suv. Qani suv ko'rinmayapti. Hozir ko'rsataman. Bismillah. Xo'p. Mana shu suv. Bu hozir sovuq emas unchalik. O'ta sovuq emas, lekin o'ta iliq emas. Yaxshi. Bismillah. Suvni bo'ylariga endi ba'zilar choyxonalar ham qilib olyapti shu kunlarda. U muammo bor, choyxona qilishib, choyxonadan keyin har xil turli ichimliklarni ichib, suvlarni bir yaxshi ahvoldan foydalanmaydigan odamlar ham bor. Lekin tabiatan juda ajoyib joylar, bizning joylarimiz mana. Bu yoqda qarang, suv tomchilab yotibdi buloq bo'lib. Bu ham bizning uyimiz ichidan, bog'i ichidan chiqib kelyapti suv. Suv juda ajoyib, ta'mi ham juda ajoyib. Men o'tgan safar ham aytdim. Hatto qorin to'ydiradigan darajada. Shu yaxshi joylar. Alloh nasib qilsa, yoz isiganda bir sayohat uyushtursak bo'ladi Facebook jamoat sifatida. Bizda pastroqda stadionimiz bor, futbol qiziquvchilarga. Ko'pchilikni xabari bor futbolga qiziqishimizga. Futbollarni ham uyushtirsak bo'ladi. Oshlarimiz yaxshi, yuqorida aytganimizdek sho'rvalarimiz zo'r. Xullas, kichikroq bir sayohat qildik. Endi bir jiddiyroq suhbat haqida ham o'ylab ozgina shu mavzuni yana ochib mavzu to'g'risida suhbatlashay dedim. Menga kelgan Telegramda kelgan shantaj to'g'risida. Menga kelgan Telegramdagi shantaj message, ya'ni ovozli xabar yuborgan shaxsni bilaman kimligini. Lekin boshqa odamning profilidan kelyapti. U boshqa odamlar bunga o'xshagan shantaj, ya'ni shar'an harom bo'lgan va qonunan jinoyat bo'lgan ishlarga aralashishyapti. Bir odam 14 mart kuni menga qilgan tuhmati uchun ma'muriy javobgarlik kodeksi bo'yicha tuhmatchi deb topildi, qonun oldida javobgar bo'ldi, ya'ni o'sha odamlar yana shantaj yo'liga o'tishyapti. Inshaalloh uni qonuniy asoslarini biz advokatlarimiz hozir olib borishyapti. Buni men post qilib qo'yganimiz sababi tuhmatchi bo'lgan
xudodan qo'rqmaydigan, qonunni bir tinga olmaydigan ba'zi odamlarga haddini bildiradigan vaqt keldi. Bizga shuncha paytdan beri tuhmat qilib, sha'nimizga har xil ishlarni qilib yurgan odamlar o'ylashyaptiki, hech narsa qo'lidan kelmaydi. Biz shahar bedarvoza xohlagan ishimizni qilamiz deb o'ylashyapti. Yo'q, noto'g'ri o'ylashyapti. Qonuniy asosda tuhmatchini e'lon qilindi. Inshaalloh uni 10 kun 15 kunni ichida qo'limizga olamiz. Tuhmatchi kim ekanligini qonuniy asosda olamiz. I faoliyatimiz davom ettiryapmiz. Bizga yana shantaj, bizning nomimiz to'g'risida o'zlaricha noqonuniy osmondan kelib, dadam falon joyda ishlaydi, onam BMTda ishlaydi deydigan odamlar yana shantaj qilishcha, bunga qonuniy asosda hozir ish ko'ryapmiz. Yo'q deganda 3 ta advokat yollaganman. Inshaalloh ular qonuniy asosda ishlashyapti. Faqat bu ishga aralashib qolgan ba'zi mavzudan xabarsiz odamlar ogohlantiryapman. Aralashmanglar, ehtiyot bo'linglar. Chunki shantaj bilan tug'ilgan, shantaj bilan oila hayot kechirgan ba'zi oilalar bor. Ularning qonuniy asosda javob beradigan vaqti kelib qolyapti inshaalloh. Bunga biz sabab turibmiz. Xo'p, undan tashqari yana ba'zi o'rinlarda dahriylarni aktivlashganini aytgan edik. U dahriylarga ilmiy asosda javob berganligimiz uchun ularni asosiy faoliyatdan, ilmiy madaniy faoliyatdan mosuvo bo'lgan, insoniylikdan, vijdoniy mezonlardan tamoman mosuvo bo'lganlari uchun turli xil provokativ ishlarni qilib turishibdi. Musulmonlarimiz avval ogohlantirganimizdek, ularning sahifalaridan tezlikda chiqib ketishlari kerak. Ularning sahifalarining aktivlashishligiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Ular shuni xohlashyapti. Tuhmat bo'xtonlar asosida musulmonlarning shanini, islomning ko'p asoslariga haqoratlarni yog'dirishyapti. Bularni eng kichigidan tortib eng kattasigacha islomning asoslariga kuchi yetmasligini isbotlab turibmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Musulmonlarimiz bilan o'zimiz bu o'rinda xotirjammiz. Islomga nisbatan ularning zarari hech qachon tegmaydi. Xo'p, undan tashqari yana aytishimiz kerak bo'lgan mavzulardan ba'zilari bor. Savol-javoblar rukunimizni davom ettiryapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Ishlarimiz o'z holiga qaytyapti. Bizga nisbatan qilingan tuhmatlar ustida juda katta ish olib boryapmiz. Shanimiz, shaxsimiz to'g'risida emas, qilinayotgan ishlar dinga nisbatan, musulmonlarga nisbatan juda zarar yetkazish uchun xiyonat qilgan odamlarni ro'yxatlarini olyapmiz. Bu ishda jiddiy ishlar bor. Duo qilib turasizlar. Biz iymonimiz komil, iymon, ihson, islom asosida yashagan odamlar mag'lub bo'lmaydi, chunki avval aytganimizdek, islomning tabiati g'oliblik. Xo'p. Savol-javoblar rukunimiz to'g'risida ham gaplashsak bo'ladi. Hozir erkin dildan suhbat qilyapmiz. Dildan suhbat bo'lgani uchun hozirdan savollarni bersanglar bo'ladi. Biroz odatdan tashqari suhbat qilyapmiz bu safar. Yana kechroq kirganlarga tabiatni ko'rsatayin. Tabiat shunaqa ajoyib, bizning bog'imiz bor. Ko'ryapsiz suvlarni. Bu suvda baliq ham bor. Ba'zi o'rinlarda odamlar tok solib baliqlarni quritib, urug'larini quritib, mana shunaqa qilib yurishdi. Buni ham oldini olishdi. Ha, esdan chiqibdi. Meni ama kim mana shu joyda baliq boqqan, o'zi olib kelib. Hali ko'rsataman deb keldim-da, yana ketib qoldim. Shu baliqxona qilishgan suvdan mana. Hozir baliq yo'q, lekin hamma baliqni yeb qo'yganmiz. Yoshligimizda qilganlar. Hozir baliq butta yo'q, lekin bo'lish kerak. Ya'ni o'zi tug'ilib, o'zi o'sgan baliqlar bor. Baliqimiz juda shirin, oq baliq deymiz biz. Marinka ham deyishar ekan, bizda oq baliq deb nomi mashhur bo'lgan baliq bor. Xo'p. Gullashibdi mana bu ekinlarimiz. Bu menimcha olcha. Olcha gullabdi. Bu olcha bu. Xo'p, savol-javoblarimizga ketsak.
Xolid Sayfulloh birodarimiz aytibdilar, qaynatma sho'rvani ichib olib futbol o'ynarkanmiz deydi. Futbol o'ynab keyin qaynatma sho'rva ichamiz. Qaynatma sho'rva ichgandan keyin futbol o'ynamaysiz. Xo'p. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom rahmatulloh. Men bildirib qo'yganim, sahifaga qo'ygan ogohlik postim bu qandaydir bir shaxsiy muammolarni ko'tarish emas. U joyda jiddiy qonuniy asosda faoliyat ketyapti. Shuning uchun xabari yo'q odamlar bu mavzularda zadayib qolmasin, o'zi bexabar bo'lib turib qandaydir tuhmatchilarga aloqador bo'lib qolmasligi uchun uni ogohlantirish ma'nosida qo'ydim. U postimdagi rasmga nisbatan haqorat bildirganlarga ogohlantirish beryapman, haqorat bildirmanglar. Haqorat qiladigan emas, u shaxslarning aybi bo'lmasligi mumkin. Ular bilmasdan, o'zlari tushunmasdan turib kimgadir telefonini bergan bo'lsa, nomerini bergan bo'lsa, o'tkazib jo'natgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ularni ogohlantirish kerak. Tanigan, bilganlar ogohlantirish kerak. Ba'zi birodarlarimiz telefon nomerini topdi ularni. Balki aloqaga chiqishmadi, hali chiqsa, u postni bekitib qo'yamiz. Azizbek Tojiboyev, domla rasadam oladigan joy ekan debdilar. Ha, shu dam oladigan juda ajoyib joylar. Havosi ham zo'r. Suni bo'ydamiz mana hozir. Havosi juda ajoyib. Bir oz stresslarni ketkazadigan odamlar kelib dam oladigan joylar xullas. Xo'p. Dildan suhbat mavzuyimiz. Ba'zi narsalarni bildirib qo'yganman. Azizbek Tojiboyev degan birodarimiz, domla hozir ijtihod qilib fatvo ayta oladigan olimlar bormi, rahmat debdilar. Ijtihod masalasini lug'aviy ma'noda, agar istilohiy ma'noda berayotgan bo'lsangiz, o'sha ma'noda tushunadigan bo'lsak, albatta ijtihod qiladigan yakka shaxs ulamolardan tortib jamoaviy ulamolar ham bor. Ijtihod mavzusi to'xtamaydi, hech qachon ijtihod eshiklari yopilmaydi. Ijtihod eshiklari yopiladi degan mavzuni ancha suhbatlash kerak. Ma'lum bir doirada ishlatiladi. Masalan uchun deylik, Qur'oni Karimdan ijtihod usullarini ishlab chiqishlikka ehtiyoj yo'q hozir, chunki usullar ishlab chiqib bo'lgan. To'rt mazhab bu usullar bilan mazhab bo'lgan. Endi fatvo masalasi, fatvo modomiki zamon o'zgarib, odamlarda, ya'ni taraqqiyot bo'lar ekan, turli xil mavzular chiqar ekan, fatvo doimiy ravishda inson musulmonlarning ehtiyoji hisoblanadi. Bu ehtiyojni qondirishlik uchun albatta ulamolarga ehtiyoj bo'ladi. Bu ulamolar jamoaviy shaklda fatvolarni ishlab chiqarishadi. Mana oddiy mavzu, farzand ko'rmagan ayolga sunniy urchitish mavzusi bor. Yana har xil narsalar bor. Shunga o'xshagan mavzularda fatvo ga jamoaviy ulamolar yig'ilishadi. Ular shu mavzular bo'yicha mutaxassislarning fikrlarini olishadi va ijtihod bilan o'sha qadimgi ulamolarning usullaridan foydalangan holda ijtihod bilan bugun mashalloh sal uzilib qolyapti. Ya'ni ijtihod ma'nosida bugungi kundagi muammolarni mutaxassislarning tavsiyalari, ilmiy asoslari bilan fatvolarni yetishadi. Bu doimiy bo'ladigan mavzu. Lekin ijtihodning turlari bor. Mujtahid mutlaq bor. Al-mujtahid fil mazhab bor. Mazhab ichidagi mujtahidlar bor. Mujtahid fil mas'ala bor. Bitta mas'alani o'zida ijtihod qiladigan ulamolar bor. Bularning darajatlari, tabaqotlari bizni Islom kulliyotimizda kitoblarda tasjil bilan, sijilli bilan bayon qilingan. Kim qanday maqomda, qaysi darajada ekanligi aytilgan. Hozirgi kunda deyarli barcha ulamolar o'zlarini muqallid sifatida ko'rishadi. Mujtahid ijtihodni da'vo qiladigan yakka shaxslar bo'lsa-da, uning mujtahid ekanligiga hamma bir ovozdan guvohlik bermaydi. Bu sal nozikroq mavzu, buni mujtahid ijtihod masalalarida ba'zi suhbatlarni qilganmiz, balki bunga ham alohida to'xtalib o'tarmiz.
Koreyadan salom beryaptilar birodarlarimizdan Ravshan Muhammedov degan birodarimiz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Hop. Behzod Saidbekov degan birodarimiz. Ishon degan kimlar va kimlarga aytiladi? Pirga qo'l berish degan nima debdilar? Ishon o'zi ustoz ma'nosini ifoda qiladi. Ba'zi o'rinlarda, ba'zi joylarda ishon deb sayyidlarga aytiladi. Ya'ni sayyid deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlaridan kelsa, o'shani ham ishon deb ba'zi regionlarda nomlanadi. Ba'zilar ishon deb Hazrati Ali'dan yoki Hazrati Abu Bakrdan yoki Hazrati Umardan kelgan sanad nasab bilan kelganlarni ham ishon deydi degan turli xil fikrlar, tushunchalar bor. Lekin ishon bu ustoz ma'nosini ifoda qiladi. Ustoz ruhiy tarbiyaning ustozlaridan, tasavvuf ulamolarining pirlaridan biriga ishon deyiladi. O'sha pirga qo'l berish degani avvalam aytganmiz, ustozning oldiga borib uning ta'limini olish uchun bay'at qilish, ya'ni bay'at degani u xilofatga bay'at emas. Men sizni ustoz deb tutdim o'zimga, meni shogirdlikka qabul qiling deb borish, o'sha joyda ustozning aytganiga, ilmiy asoslarini o'rganishlikdagi shartlariga ko'nishlikka pirga qo'l berish deyiladi. Keyin sizga pir turli virtlarni o'rgatadi, zikrlarni o'rgatadi va qilishingiz kerak bo'lgan ishlarni o'rgatadi. O'sha asosda ta'lim olib, tarbiya olib borasiz. Bu bilan inshaalloh uning qo'lida shogird maqomiga tushasiz. Shuni aytiladi sodda tilda. Xo'p, Shoh Jahon Qayumiy degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Marotibul ahkomni qaysi kitoblardan o'rgansak bo'ladi? Hukmlarning martabalari haqida kengroq ma'lumot bersangiz debdilar. Buni biz 40 farzda bir oz aytib ketyapmiz. Ahkomlarning martabalari, hukmlarning martabalari ularning sobit bo'lishligi bilan o'rganiladi. Bu asosan buni usul o'rgatadi. Usulda usuli fiqh. Usulni ham turli darajalar bor. Usuli fiqhda hukmlarning martabalari o'rgatiladi. Shular bilan dalillar qanday sobit bo'ladi, dalillarning martabasi qanday, qaysi dalil nasga dalolat qiladi, qaysinisi ma'noga dalolat qiladi va boshqa turli bir yo'nalishlar bor, o'sha orqali o'rganiladi. Halilulloh Umarov, Umarxon Isakov degan birodarimiz, ustoz uyda namoz o'qiganda ayoli va qizi iqtido qilsa bo'ladimi? Ya'ni farz namoziga debdilar. Albatta bo'ladi. Uyda namoz o'qiyotgan erkak kishiga uning ayoli, qizi, farzandlari iqtido qilsa bo'ladi. Faqat ayol bir saf orqada turadi qizi bilan birga. Nurbek Hayitov ketdilar. Qori shantajchi deganingiz sizdan biror nima ta'ma qilyaptimi? Unaqalarni mahkamaga topshirganingiz yaxshi albatta, lekin birovni rasmidan foydalangan bo'lsa, u rasmlarni qo'yish joiz emas edi debdilar. Joiz emas edi deganda nimani aytyapti ekan bu kishi? Ya'ni maymuniy qoidaga ko'ra shunaqami? Nurbek Hayitova? Maymunlarning o'zaro o'rmondagi qonunlariga asosan joiz emasmi bu? Shuni bir ochiqlab oling, men tushunmadim sizga. Siz uchun qaysi qonunlar asos? Insonlar o'zaro kelishgan qonunlar asos desangiz, unda siz aqidangizga zid ketyapsiz. Diniy e'tiqodingizga, ya'ni maymuniy diniy e'tiqodingizga zid ketyapsiz. Joiz joiz maslik to'g'risidagi tahqiqlar, chegaralar bu insoniy qonunlarga tegishli. O'zini ajdodini hayvoniy irsiyatdan kelgan degan odamlarda bu narsada to'g'ri emas. Endi shantaj masalasi sizga aloqasi yo'q uni. Menga juda ko'p shantaj ishlari bo'ladi har doim. Asosan ishitchilardan, radikal tushunchadagi odamlardan har oyda 10-ga 15ga yaqin o'lim tahdidi olaman. O'ldiramiz seni, boshingni olamiz, murtad, bunaqa gaplar ko'p. Va boshqa bir uslublarni ham foydalanayotganlar bor. Dahriylar ham qo'lidan kelganicha o'sha maymuncha tushunchalar bilan kimlarnidir provokatsiya qilayotganligini
ovozlarigacha yozib olinyapti. Hozir jiddiy suratda bularning ustida ish olib borilyapti. O'sha sizlarning ichinglarda yashaydigan dahriy donolaringlar bor. Ular hozir hammasi ustida ish olib borilyapti. Shantaj mavzusi bor, doimiy suratda bor. Men 100% o'zimni haq demasam-da, lekin haq o'rnimda hech qachon haqqimni yedirib qo'ymayman. Inshaalloh robbil alamin, menga nisbatan, shaxsimga nisbatan qilinayotgan adovatlarni kechirsam-da, dinimga nisbatan, iymonimga nisbatan, musulmonlarga nisbatan, ulamolarga nisbatan qilinayotgan shantajlarga hech qachon evaz bermayman, xob bo'ladi demayman. Ularga qarshi doimiy suratda qo'limdan kelgancha oxirigacha boraman inshaalloh robbil alamin. Xo'p, Nurbek Hayitova, siz javobingizni oldingiz. Ya'ni siz oldin aqidangizni to'g'rilab oling, absurd tushunchalarni gapirmang. Lug'at ishlatayotganingizda yo'q, o'sha lug'atlarni tan olib, sizlar aytgan narsaga ishonaman deng, yo ishonmayman desangiz, joiz joiz emas degan lug'atni ishlatmaysiz. Sizga yarashmaydi. Maymuniy hayotni to'g'ri deyotgan odamga insoniy joiz joiz emaslar to'g'ri emas, ya'ni tushuncha kelmaydi. Faraz qiling, zooparkka borib yoki o'rmonga borib maymunga qarab, mana bu narsani qilishing joiz emas desangiz, absurd tushunchalar. Shuning uchun aytamiz biz, dahriylarning tushunchalarida juda katta nuqson bor, juda katta psixologik travma bor ularda, ya'ni kallada ozgina ishkol bor. O'zi dahriy agnostikman deb qo'yadi. Xo'p, agnostik dahriy bitta go'rsilar bari. Bitta go'rsilar. Lekin agnostikman degan odam ham nima asosda joiz joiz emas deyapti? Nima sizga joiz joiz emas deb mendan nima talab qilyapsiz? Mening tushuncham aqidam bo'yicha bo'lsa, uni mendan sizdan ta'lim olib joiz joiz emasni belgilamayman. Nima joiz, nima joiz emasligini aqidam, e'tiqodim, saviyam, madaniyatim meni o'zi belgilaydi. Men qandaydir bir maymunning avlodidan, o'zini maymunni avlodiman, ota-bobolarim lichinkalardan paydo bo'lgan degan kallasida ishkol bor odamning bu joiz, bu joiz emas degan gapini olmayman. Xolid Sayfulloh degan birodarimiz, bir birodarimiz onalarini hajga jo'natmoqchilar, lekin mahramga pul yetmayapti. Shu onaxon dugonalari va dugonasining qizi bilan hajga borsa bo'ladimi? Onaxon 59 yoshda debdilar. Hajga borish masalasida mahram Hanafiy mazhabi ulamolarida bir ittifoq bo'lishi shart. Mahram bo'lishi kerak. Lekin bu ijtimoiy masala bo'lganligi uchun agar diniy idora mas'ullari boshqa mazhab ulamolarining ayrim fatvolariga ko'ra jamoaviy ayollarning ya'ni safar ikki xil bo'ladi. Safardan biri savob safar bor, ikkinchisi gunoh safar bor. Savob ishlariga, safarga, talabi ilmga, hajga jamoaviy borsa bo'ladi degan fatvoni bersa, o'sha fatvoga ergashlikning zarari bo'lmaydi. Chunki diniy ulamolarning, ya'ni bu ishdagi mas'ul ulamolarning ijtimoiy ahvolda holatdan kelib chiqib ayollarni jamoaviy borib kelishida mana bu fatvoni olamiz deyishga haqqi bor. Lekin baribir mahram bo'lishligi ma'qul, chunki ayol kishi safarda mahramga juda ehtiyoj, muhtoj bo'ladi. O'shani e'tiborga olish kerak. Yaqub Hoji Bahriddinov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Kelajakda mahallaga nima ish qilish rejalaringiz bor? Qo'limizdan kelgancha albatta mahallamiz, bu qishlog'imizni obodonchiligi to'g'risida ko'p tashvish qilamiz. Mana shu suvimiz eng katta ne'mat bizning qishloqning eng katta ne'matlarimizdan. Biroz bizning qishloq ahli uzilib qolyapti yana. Bizning qishloq ahlimiz ne'mat ichida yurganimiz uchun, o'zimiz ham shu joyda yurgan, shu joyda katta bo'lganimiz uchun suvning qadrini u qadar bilmaganmiz dastlab. Safarlarga bordik, ko'p joylarda hayot kechirdik, ko'rdik. Suvning qadri juda ham baland. Biz shuni rejamiz bor, suvni atrofini chiroyli qilib tozalab, atrofini yaxshilab, chegaralab,
ekologik ma'noda ekologiya tashkilotlari bor, qarab turishadi. Hozir baliq tutishlik, haliga aytganimdek, turli xil holatlardan himoya qilishadi suvimizni. Shularni tekislash, yo'llarni to'g'rilash, keyin maktabimiz bor, biz o'sgan maktab. Alloh nasib qilsa o'sha maktabni ham chiroyli bir ta'mirlab, ta'lim yo'llarini hozir endi islohotlar bo'lyapti. Rejalarimiz katta, birgalikda qilamiz inshaalloh hammasini. Xo'p. Tungi uyg'oq profili bilan ana eltuzlarga aloqasi bor. Bitta sal dahriroq odam keldi. Necha yoshdagi ayolga uylanish mumkin debdilar. Bu tungi uyg'oqni o'sha eltuzchilardan qo'rqmas degan jamoadan, qo'rqmayman degan jamoalar guruhlarining faollaridan deb bilaman. Ba'zi o'rinlarda kimligini oshkor qilgan bu. Savolda o'zlaricha ozgina tuz sepib berishyapti savoliga. Nusrat tuzidan. Lekin mumkinmi degan tushuncha agar islom shariatiga ko'ra, islom shariatiga, islom shariatining qonuniga ko'ra bo'ladigan bo'lsa, nikohlash, nikoh qilish, unashtirish masalalarida yosh tanlanmaydi. Lekin ayol kishiga o'sha er ayollik to'shak munosabatlariga kirishish bo'lsa, har bir jamiyatning reproduktiv salomatligining belgilashlik asosida bo'ladi. Buni yosh bolalarni himoya qilish tashkilotlaridan biri UNESCO yosh bolalarning haqlarini, huquqlarini himoya qilish degan alohida band ochgan, 3-4 ta bandi bor, o'sha joyda belgilagan. Islom o'sha bandlarni qabul qiladi. Uylanishning ikki xil ma'nosi bor, nikoh bor, qo'shilish bor. Nikoh ma'nosi bo'laveradi, yosh tanlamaydi. Lekin qo'shilish ma'nosida albatta ayolning, erkakning sog'lik, salomatligi albatta e'tiborga olinadi. Jamoliddin Jahangirovich degan birodarimiz qachon umra qilamiz, aka debdilar. Bilmadim sizga qachon umra qilishingizni. Hazil biroz hazil qildim, lekin o'zimiz ham rejamiz bor, inshaalloh umraga boramiz, ta'lim borganimizda. O'sha joyda ham jonli efirlar qilish rejamiz bor, Alloh yetkazsin. Hasanboy Hakimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum Abror aka. Men Koreyada ishlayman, ish bilan bo'lib roza tutolmayman. Roza fitrini qarindoshlarimga bersam bo'ladimi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Roza fitrini, ya'ni roza tutolmaganligi uchun fitr sadaqa berishlik, ya'ni fidya to'lashlik aslida. Roza tutolmaganligi uchun fidya to'lashlik rozani tutishligiga umidi yo'q odamlarga yuklanadi. O'zi roza tutish imkoniyati bor odamlarga fidya to'lanmaydi. Fitr sadaqani roza tutgan odam beradi. Roza tutmagan odam bermaydi. Roza tutganlarining kafforati uchun beriladi, jon boshiga beriladi fitr sadaqani. Lekin fidya rozani o'rniga pul to'lab qo'yishlik, u surunkali kasallar bor, masalan oshqozon kasali bor yoki sahar kasali bor, umuman tuta olmaydi rozani. Tutsa tabiblar unga ijozat bermaydi yoki o'ta keksayib qolgan, keksaligini natijasida ro'zaga yaramaydi, misol uchun. Yoki homilador, farzandiga zarar yetkazish ehtimoli bor. Yoki farzand ko'rgan emizikli farzandi bor, unga zarar yetish ehtimoli bor. Shunaqa vaziyatlarda ro'za tutmaslikka ijozat bor. Ya'ni ular ro'za tutmaydi. Endi o'sha surunkali kasalning tuzalish umidi bo'lmasa, ular fidya to'laydi. Lekin homilador ayol tuqqandan keyin tutish rejasi bor. Safardagi odam muqim kelgandan keyin tutish imkoni bor. Ular fidya to'lamaydi, tutib beradi. Tungi uyg'oq nima deyapti? Eshak bilan jimo qilgan deyapti. O'zini aytayaptimi bu odam? Eshak bilan jimo qilmang. Yaxshi emas. Hozir ba'zi eshaklarda virus chiqqan. O'sha virus sizga yuqsa, odam bo'lmaysiz keyin. O'zi shunday ham odam emassiz, bilamiz sizni.
Zaynab Ibragimova. Assalomu alaykum ustoz. Turib narsa yemoq harom. Aytingchi, yurganda saqich chaynash holat qanday? So'lak ajraladi debdilar. Turib ovqat yeyish harom emas. Turib suv ichish ham harom emas, makruh. Makruhu tanzihi. Yengil makruh, ya'ni xush ko'rilmagan odatdan tashqari ish. Imkoniyat bo'lmasa turib ovqat yeyishlik, turib suv ichishlikni zarari yo'q. Zarurat yuzasidan. Muhammadjon Raimjonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla, yaxshimisiz? Tama qilish nimaligini tushuntirib bersangiz oldindan rahmat debdilar. Tama bu boshqa odamning qo'lidagi mulkdan umidvor bo'lish. Boshqa odamning fazlidan umidvor bo'lish. Tama deyiladi. Tama ni ikki xil holati bor. Misol uchun deylik, bir kishining ilmidan tama qilish bu fazilatli hisoblanadi. Alloh menga shuni ilmidan menga ham bergin deyish yoki unga borib so'rash, menga ilm o'rgating, bering deyish tama, bu fazilatli tamalardan. Lekin birovning qo'lidagi nonini, birovning qo'lidagi mulkidan menga berarmikin deb tilyog'lamachilik qilib, qo'lida puli bor odamning oldida uning xatosini aytmasdan meni yaxshi ko'rib qolarmikin, qo'lidagi narsadan berarmikin deyish bu mazmum, yaxshi ko'rilmagan xulqlardan hisoblanadi. Sufi Allayor bobomiz aytadilarki, tama noni galab ochkuncha qol och, tama bo'yi ko'rinmay bo'yidin qoch deydilar. Ya'ni tama noniga lab ochkuncha birovdan non tama qilgandan ko'ra qol och yoki o'l och. O'zi o'l och ekan. Tama noniga lab ochkuncha o'l och. Birovdan non tama qilib og'iz ochgandan ko'ra och holda o'lib ketganing ma'qul undan. Tama bo'yi ko'rinmay bo'yidin qoch. Tamaning bo'yi, bo'y basti gavdasi ko'rinmasdan turib bo'yidin qoch, hididan qoch deganlar. Ya'ni hid uzoqroqdan keladi. Tamadan shu darajada qochish kerak. Safvon radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga va'da berganlar. Ey Allohning rasuli, bundan keyin hech kimdan hech narsa so'ramayman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hech kimdan hech narsa so'ramagan odamga jannat va'da qilganlar. Va Safvon shunga va'dalariga turgan. Shu odam otda ketayotgan paytida qamchisi tushib ketadi. Ot ozgina yurib ketib qoladi. Shunda o'zi qaytib kelib, otdan tushib, qamchini olib otiga minadi. Atrofidagi hamrohlari ey Safvon, bizga aytsangiz bo'lardi, qamchini olib berardik, yerda kelyapmiz o'zi deganda, men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga va'da berganman. Hech kimdan hech narsa so'ramayman deb, o'sha va'da buzilmasin deb o'zim oldim deganlar. Tama shu eng xunuk ahvollardan. Tamagirlar qiyomat kunida yuzsiz tiriladi degan ba'zi asarlar bor. Ya'ni shu tilamchilar ham tamagirlar. Ko'chadagi tilamchi sizning qo'lingizdagi narsaga qarab ko'zini mo'ldiratib turadi, u ham nojoiz yaxshi fazilatli amallardan emas. Tungi uyg'oqni bir oz tinchi buzildi. Kechasi uxlamagani uchun stressda hozir bu kishi. Dundar Dindo Dindar o'g'li degan birodarimiz, hojam jannatda va'da va'da jannatda yada jahannama o'ldikdan so'ngrami yoksa oxirat gunindami gidilajak deyaptilar. Jannat va do'zaxga oxirat kunida ketiladi. Oxirat bo'lib hisob kitob bo'lib sirotdan o'tilib mezondan tortilgandan keyin yo jannat yo jahannam bo'ladi. Ungacha bo'lgan hisob kitob mavzulari, qabr azobi to'g'risidagi mavzularga shu savolni berishadi. Asosan mi'alchilar, ya'ni Turkiyadagi Qur'oniylar, bizni tilimiz bilan aytganda besunnatlar qabrda azob yo'q deb da'vo qilishadi. Nimaga desa, chunki jannat va jahannamga o'lgandan keyin ketilmaydi-yu. Ya'ni jannat va jahannamga hali hisob kitob bo'lmaydi-yu. Qana qilib u qabrda aniq bo'ladi? U hisob kitobdan keyin-ku deb da'vo qilishadi. Unday emas. Jannat va jahannamga hisob kitobdan keyin ketiladi, lekin ungacha bo'lgan hisob kitoblar, qabrdagi taklifotlar sahih sanatlarda bor, ahli sunna val jamoaning aqidasida bor. Bu borada o'zaro bir-biriga mutaoriz bo'lgan, zid bo'lgan
narsalar yo'q, ularni muvofiqlashtirishlik mumkin. Sufi haqida ham gapirib ketsangiz, domla debdilar Abror Karimov degan birodarimiz. Sufi bu tasavvuf ulamolarining, ya'ni tasavvuf namoyandalarining, ruhiy tarbiyaga ko'p e'tibor beradigan shaxslarning nomi bo'lib qolgan. Suf aslida jun degani, suf. Doim o'shnaqangi dag'al ton kiyib yurganlari uchun sufiylar deyilgan. Yana boshqa bir rivoyati bor. Sufi degani o'zi sofiydan olingan, pokiza odamlar, poklikka juda ko'p e'tibor berganlari uchun shu nomga nisbat bo'lgan deyishgan. Chunki ruhiy tarbiyada ham, qalb poklashligiga ham juda ko'p e'tiborni berganlari bu nomga sabab bo'lgan. Tungi uyg'oq o'zlarining kasblari to'g'risida savol beryaptilar. Aytyaptilarki, agar ustozi Azim Bachchavoz bo'lsa-yu, to'rt xotini bilan ham jimo qila olmasa, uning kamtarin shogirdi qaysi ahkomga ko'ra o'z murshidi bilan muloqotga kirmog'i farz? Vallohu a'lam debdilar. Aytganimizdek, topimiz bu kishi haqiqatda o'sha rang-barang odamlardan. Eshak bilan maymunni farqiga bormaydigan odam. O'shaning uchun hozir stressdalar, kechasi uxlamaganlar. Kechasi bilan hasaddan yonib chiqqanlari uchun ertalab kunduzi bo'lganida biroz muammoga kiryaptilar. Azizbek Tojiboyev, domla balki Nurbek Hayitova emasmikin fitnani orqasida turgan debdilar. Bular fitnani orqasida turadigan maqomda ham emas, unaqa visi yo'q odamlar. Vazni yo'q odamlar, fitna bo'lganda yugurib kelib dumini likillatib shaqollik qiladigan odamlar, lekin darrov o'sha lichkasiga kirib undo-bundo deyishi mumkin, lekin aslida umuman vazni yo'q odamlar, kimligini ko'rsata olmaydigan qo'rqoq, nojins odamlar. Bularni ilmiy bahs maydonida, madaniy saviyada hech qachon oyog'ida tik turganini ko'ra olmaysiz. Qachon fitna bo'lsa, fitnaga keladi. Fitnaning orqasida turib buni shakllantira olmaydi bular. Unaqa kuchlik, unaqa ilmiy saviyasi. Menga onam telefon qilib qolyaptilar. Endi suhbatimizni to'xtatamiz shekilli. Uyimizga mehmon kelganiga o'xshaydi. Xo'p, savol-javoblarni balki kechroq yoki ertaga yana davom ettirarmiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni o'zlar yoqda qabul qilsin. Yana ko'zlar bir quvonsin. Ajoyib suvlarimizni ko'rsatgani chiqqan edim. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Ikki dunyo saodatiga o'zi erishtirsin. Onam chaqirib qoldilar. Inshaalloh onamni ziyoratlardaman. Duolarini olamiz inshaalloh. Sizlar ham duolaringizdan umidvormiz. Duolarda bizlarni eslanglar. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.